Darajalar mavzusi bo'yicha ketdi. Formula beraman. Birinchi formula. Oldin gaplashdik buni. Har qanday sonning mo'l darajasi 1 ga teng. To'g'rimi? Ikkinchisi. Har qanday sonning birinchisi bu 1 ga teng. To'g'rimi? Yo'q. Nimaga teng? Ha. Demak, o'sha soni o'ziga teng. Tushunyapsizlar? Keyingi qoida qaranglar. Asoslari bir xil, ha? Darajalari har xil. Ikkita son bor. Shularni ko'paytiryapmiz. Natijada bitta asosni yozasiz va darajalarni qo'shib qo'yasiz. Tushunarli bo'ldimi? Bitta misol. 2 ni 8-si ko'paytirilgan 2 ni 5-sini hisobla desa, 2 ni 13-si deb javob tanlaysiz. Hisoblash shart emas. Daraja ketaveradi. Tushunarliga? Xuddi shu narsa bo'linsa. Mana asoslari bir xil, lekin darajalari har xil bo'lgan ikkita son nima qilinyapti? Bo'linyapti. Bitta asosni yozasiz, darajalarini nima qilamiz ekan? Ayiramiz. Ya'ni 3 ning 5-si bo'lingan 3 ning 7-si. Natijada 3 ning minus 2-si. Ati boshqacha misol yozdim. Hamma tushundimi ish qilib? 5 dan 7 ni ayirsak minus 2 qolishini bilamiz, to'g'rimi? Oddiy yozmayapman. Ketdi. 5-si qarab turinglar. Ana endi ko'paytirilyapti ikkita son va ularning qavs darajasida bitta daraja kelyapti. Bo'ladi. Ya'ni A ning n-chi darajasi B ni ham n-chi darajasi bo'ladi. Yoki teskarisi qaranglar, bundan bunga ham o'taveradi. Tushundingmi? Odatda bu ko'proq bizga yordam beradi. O'ng qismdan chap qismga o'tish. Ya'ni 2 ning 5-si ko'paytirilgan 5 ning 5-chi darajasini hisobla desa, siz buni 2 kara 5 ning 5-chi darajasi desangiz, natijada bu 10 ning 5-si bo'ladimi? Va buni qiymatini hamma biladi, to'g'rimi? 5 dan 0 yozishim kerak. Tushundinglarmi endi? Qarang mana. O'ng qismdan chap qismga o'tib ishlayapman, formulani ishlayapman. 2 ning 5-si, 5 ning 5-si turibdi. Men 5 ni qavs tashqarisiga darajani olib chiqdim mana va 2 kara 5 ni yozdim. Endi tushundinglarmi? Teskari machakka qulayroq bo'lgani uchun bajaryapsiz. To'g'ri machakka qanday misollarda ishlatiladi? 2x ning kvadrati kelsa, qarang. 4x kvadrat bo'lib qoladi. 4 qayerdan keldi? Bir yo'la yozdim. Tushundinglarmi ish qilib? 2 ning kvadrati necha? 4x kvadrat. E'tiborda hamma. Davom etamiz. 6-formula. Bu ko'paytirishi bo'lsa, xuddi shu narsa bo'lishiga ham o'rinli. A taqsim B ning n-chi darajasi teng bo'ladi A ning n-chisi, B ning ham n-chisiga. Tushunarlimi? Bu ham teskari machakka ham yaxshi ishlaydi, old machakka farqi yo'q. Ikkalasi ham ishlaydi. Mana misol uchun 3 taqsim 4 ning kvadratini hisobla desa, sizlar 3 ni ham kvadratga oshirasizlar, 4 ni ham kvadratga oshirishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni 9 taqsim 16 degan javob chiqadi. Tushuntira oldimmi? Demak, bitta qaytarib qo'yamiz. Har qanday sonning mo'l darajasi 1 ga teng, har qanday sonning birinchi darajasi o'ziga teng. Asoslari bir xil, darajalari har xil bo'lganda ko'paytirilganda qo'shiladi, bo'linganda ayriladi. Qavs ichida bir xil kelib daraja bo'lsa, nima bo'lar ekan? Ikkalasiga ham tegishli. Bu mahrajda, ya'ni kasr ko'rinishda bo'lsa ham baribir kasrga, suratga ham, mahrajga ham tegishli bo'lar ekan. Tushunarli bo'ldimi qoidalar? Xo'p, yana qanday bor? Darajaning darajasi bor keyingisi. Qaranglar mana. A ni o'zi n-chi darajasi turibdi, uni yana n-chi darajaga ko'taryapmiz. Darajaning darajasi kelsa, buni ko'paytiramiz. Misol uchun qarab turamiz. Xo'sh, 5 ning kvadratini 7-chi darajasini hisobla desa, 5 ning 2 kara 7-si bo'lib, 5 ning nechinchi bo'lar ekan? 14-chi darajasi bo'lar ekan. Darajadan darajaga ko'taramiz. Aralash kelsa, unda qo'shiladi. Tushunarli bo'ldi mana bu holat, darajaning darajasi kelsa. Nima qilinar ekan? Ko'paytirilar ekan. Bu 7-chi bo'ldi. Oxirgi 8-chisi manfiylikda yozib qo'yamiz. Bundan kelib chiqadi o'zi. Qaranglar. A ning minus n-chi darajasi bu 1 taqsim A ning n-chi darajasi hisoblanadi. Ko'rdingmi buni ham? Mana buni tushuntirayotganda aytgan bo'lishim kerak bularni. Xo'p, mayli, qarang, qayerdan keladi bu? Misolda ko'rsatib beraman. Mana bu misolga e'tibor beringlar. 3 ni minus 2-si demak bu 1 taqsim 3 ning kvadrat ekan formulaga ko'ra. Va bu necha chiqadi? 1 taqsim 9 chiqaveradi. Endi buni misolini olamiz. 3 ning 5-sini bo'laman, mana. Bo'luv kasrchisi qilyapman. Bitta narsani 3 ning 7-siga. Natijada bular qisqargan vaqtda bu yoqda 1 qoladi, to'g'rimi? Bu yerda 3 ning nechinchisi qolib ketadi? 5 tasi qisqarib kelsa 7 dan 2 tasi qoladi va bu 1 taqsim 9. Tushuntira oldimmi endi? Mana bu demak bunga tengligini hamma tushundimi? Formulani ishlatishdi.